Assalom, mening adım Dilnoza. O'zim Urganch davlat universitetida, fransuzki fakultetda 2-kurs talabasiman. Data o'quv markazimda ofis dasturlash yo'nalishimda 1 oydan beri o'rganib kelyapman. Ustozimiz Jamshidbek Tanva, dum zo'r, darslarni juda ham bir nodasan. Yaxshi atib o'tadi. Dum qiyin narsalarni iloji boricha oson atib tushuntirishga harakat etadi. Lekin to'g'risini aytaman, dum tez gapiydi. Shuning uchun ozgina tushunib qolamiz. Ostangaptan ham biramiz darslar mobaynida. Darslarda umuman charchamaymiz, dum qiziqli. Mana o'zimga yoqadi. Men o'ziga nasini oldim? Umuman kompyuter narsasini bilmaydim. Telefon o'zi texnika bilan yaxshi chiqisha olmayman. Shuman bartarafga tushish uchun keldim men bera, lekin bir oydan keyin почти har kuni qiyinchilik bo'ladi menga. Nechunda yana har kuni men toza narsani o'rganib turibman. Shuning uchun har kuni qiyinchilik bo'ladi, har kuni toza narsani o'rganib turibman. Bir oy avvalgidan men o'sdim. Men o'zimni ikki sohada ko'rib bilaman. Birinchisi pedagog sifatida, yoki uchetni sentrda, yoki bo'lmasa xususiy bir maktablardami ko'rib bilaman. Ikkinchisi esa o'zim gostinsa, hostel, ya bo'lmasa xiva, ya'ni turistik markazlarda o'zimni gid sifatida ko'rib bilaman, tarjima nazariyasi sifatida o'zimni 5 yil, 4 yildan keyin shunday ko'rib bilaman. Men uni boshlasam, birinchi boshlagan maqsadim motivatsiya bo'ladi-da. O'zim chet tili nalarda o'qiganim uchun ham mening yerlarga kelishni, coworkinglar, shunday yerlarga kelishni havas etadim, lekin yo'qadi. Muhit birinchisi. Ikkinchisi zo'r bir jamoam va guruhim bor. Uchinchisi domlamiz dum zo'r. Ayniqsa chetda o'qib kelgani ham bilinadi. Nodasan. Zo'r chet elni nafasini vaqt qiladi-da bizlari. Men ko'rib turganlarga aytamanki, qaysi sohada bo'lsangizlar ham, ishi kompyuter, IT sizlarga kerak. Pedagog bo'lasizmi, pivoda gid bo'lasizmi, navo kitob o'qiysizmi, farqi yo'q. Navo soha bo'lsam, kompyuterchilik kerak. Shuning uchun kelib kompyuter sohasida o'quv kurslarini yozib o'qishingizni tavsiya etaman.